Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bizda shou biznes yangiliklari, eng so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Sevinch Mo'minova qaytib ampaman deysizmi? Man cho'lga tashlab ketaman. Voy. Mana. Qattamiz biz Qoraqalpog'istonda. Yugurish Gapiradigan bo'lib qoldi odam. Mana bu qarang chiroyliligini. Masha deysiz. Masha. Masha charchash bilmaydi-yu. Masha charchab qoldi, o'rtoqlar. O'rtoqlar, biz Qoraqalpog'istondamiz. Mana Sevinch Mo'minova, Kamila, Kamila aytyaptilarki, hozir Madaniyat vazirligi iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlash markazi birgalikda Yulduz bilan sayohat loyihasida Qoraqalpog'iston Respublikasidan ertaga konsert. Kamila Sevinch Mo'minova qo'shig'ini aytib berar ekan. Qani, aytingchi, Kamila. Ye? Ne oldu yarım, ne oldu söyle, ne oldu canım, ne oldu söyle. Sevinch Mo'minova tushib qolmasin yana, bo'ldi. Söyle, söyle. Muzikasini bilarkan xolos.